Bugun bir senlarni mehmon qilaymi men? O'g'lim zo'r choyxonani biladi, hozir telefon qilaman. Oshna, o'g'ling bir katta tashkilotni rahbari bo'lsa, ha deb uni vaqti bormi, yo'qmi, bezovta qilaverasanmi? Ey, meni o'g'limda menga har doim imkoniyati, vaqti bor. Chunki meni duoyimda olgan. Uni sen o'ylama, hozir telefon qilaman. Chet ellik hamkorlarimizga ayt, 1 soatdan keyin ofisda ko'rishamiz. Aha. To'xtab tur. Alo. Assalomu alaykum dada. O'g'lim, senga quvonib o'rtoqlarimga katta ketib qo'ydim-da. Haliga olib boradigan choyxonang bor-ku, shunga joy aytib qo'ysang, bir o'rtoqlarimga osh olib beraman dedim. Bo'ldi dada, xizmatingizdaman. Yo'q, joy aytmayman, o'zim bor xizmat qilaman. Azam, uchrashuvni bekor qil. Toshbuloqdagi Rayhon restoraniga joy aytib qo'y, az mehmonlarimiz bor.